Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda elektr quvvatida yuradigan avtomobillar, robotlar nozik operatsiyalarni ham uddalayapti. Olimlar oyning yoshiga aniqlik kiritishdi. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondagi studiyamizda Shohrux Hamroh. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Bugun sizlarga turli sohalarga kirib kelayotgan yangi texnologiyalar haqida hikoya qilmoqchimiz. Tibbiyot, qishloq xo'jaligi, transport va energetika sanoatlarida har kuni bir yangilik. Insoniyat tinmay izlanishda. So'nggi yillarda elektr tokida yuradigan mashinalarga talab oshib bormoqda, ularni zaryadlash stansiyalari ko'paymoqda. Xitoy bu mashinalar uchun ulkan bozor. Hukumat nazarida elektr ulovlar ekologik jihatdan katta muammolar bilan yuzlashayotgan mamlakat uchun ayni muddao. Kelasi yildan boshlab yangi talablar qo'yiladi. Xitoyda avtomobil ishlab chiqaruvchilar o'z mahsulotining kamida 8%ini elektrda yuradigan qilishi kerak. Sanoat egalari bunga tayyor. Shanghaydagi avto ko'rgazmada bo'ldik. Elektr mashinalar Xitoyda millionlab xaridor topadi. Mahsulotlarimiz bu jamiyat uchun mo'ljallangan. Ayniqsa ID Buzz modeli aynan shu bozor uchun ishlab chiqariladi. Bu muhim. Biroq xaridordan so'rasangiz, u bu mashinani sotib olishga shoshmayapti. Xitoymi yoki Amerika, odamlar oddiy savollar bermoqda. Yaqinlarim, do'stlarim ko'p. Birortasi bu mashinada yurmaydi. Men ularnikiga borsam, avtomobilimni qayerda zaryadlayman? Ularning elektr tokini ishlatamanmi? Hovlinga kirib kelyapman, qayerga ulay deymanmi? Bu aslida jiddiy masala, deydi ekspertlar. Batareyani to'ldirish yo'llarini ko'paytirish zarur. Toksiz hech narsa qila olmaysiz. Zaryadlash sekin jarayon. Bakni benzinga to'ldirish bilan qiyoslay olmaysiz. Quvvatlanish stansiyalarida soatlab turishga to'g'ri keladi. Ularni ko'paytirishmoqda, lekin batareya yaxshilanishi kerak. Tesla tezlikda zaryadlaydigan markazlarini bu yili 10 mingga yetkazmoqchi. Boshqalar ham shu yo'ldan ketmoqda. Lekin batareya umrini uzaytirish eng dolzarb vazifa. Elektr mashinalar bilan bog'liq asosiy bosh og'riq ularning batareyasidir. Bu mahsulotni ishlab chiqaradiganlar kam, iqtidor, sarmoya va texnologiya zarur. Haqiqatda mo'jizakor qadamlar tashlash lozim. Ungacha esa gibrid mashinalar bozorning guli. Benzinda ham, elektrda ham yuradigan ulovlar. Biri tugasa, ikkinchisiga o'taverasiz. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.